Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Ota bobolarimiz qishda g'ami yozda deyishgan, mana xudo xohlasa qishda g'amini yeyish kerak, mana bug'i o'tinlar kesish kerak. Мотопила lar keldi mana Xitoydan. Xo'p, Ferven degan ramzdan keldi. Ferven degan ramzdan. Xo'p, Ekspert degan ramzdan keldi Xitoydan mana. Xudo xohlasa. Aragon бензопила miz keldi. Uch xil ramz keldi. Xo'p, оптом narxda qilib beramiz, donaga ham qilib beraveramiz. Garantiyalargacha beramiz bir yil cho'giga ham. Hozir hammasini обзор qilib ko'rsatib tushuntirib beramiz. Xo'p, mana xudo xohlasa chuqurlaramiz. Xo'p, birinchisi mana ekspertlari. Buni лева qilaman, shu o'tin kesib pul qilaman deganlariga baquvvat arra. Xo'p, bir yil garantiyasi bilan beramiz. Ekspert degani. Xo'p, undan keyingisi mana Aragon бензопила. Bunga ham bir yil garantiyalar bilan beramiz. Mana unisi bor Ferran, российский variant. Uyga ro'zg'orga tom-pom ishlataman deganlarga yengil. Xo'p, mana bu arramiz ekspert arramiz ko'rsatib o'tamiz. Ekspert arramiz korpuslari alyuminli bo'ladi. Chegorlari. Xo'p, zavodlar ikkita пружинali bo'ladi. Yengil tortiladi. Xo'p. Shinalari bunaqa 38 talik bo'ladi uzun. Original shina. Xo'p, keyin buni коробка sida ichida nima bo'ladi? Masalan, ichida komplektida цепь i bo'ladi. Bunaqa bizni оптом quygan idishi bo'ladi. Bunaqa komplekt ключ lar bo'ladi ichida. Hamma yoq chiqadi. Xo'p, endi keyingisi mana Aragon бензопила miz. Xo'p, bu Aragon бензопила коробка da ikkita keladi. Buni ham korpuslari alyuminli. Tormozlari baquvvat, глушитель li, ikkita prujinali, baquvvatlidan original tozasidan. Bitta коробка da ikkita keladi. Komplektda g'ilof bo'ladi. Ключ lari bo'ladi. Oq idishi bo'ladi, воронка si bo'ladi. Bunda qirrali yaxshi цепь idan bo'ladi. Xo'p, bular hozir oldin цепь lari простой цепь kelardi, hozir qirrali yaxshi цепь kelyapti. Qo'lda ham, qo'lda ham kesaveradi. Mana fermerlarimiz, bu ham yaxshisidan, buni ham bir garantiyalar bilan beramiz. Xo'p, buni ham shinasi 38 talik bo'ladi. 5800 gilza поршень 58 lik bo'ladi. Oq idishlari, ключ i, hamma komplekt. Buni ham bir ikki kafolatlar bilan beramiz. Xo'p. Оптом narxda videolarga оптом narxda ham qilib beramiz. Donaga chalang, donaga ham 12 ta viloyat bo'yicha доставка sini kelishaveramiz. Xudo xohlasa videolar kuzatib boringlar. Мотопила ni цепь shinasi qanaqa qo'yish kerak, karburatorini qanaqa qo'yish kerak, qanaqa xatolar bo'ladi. Hamma yo'g'ini o'rgatib tushuntirib boramiz.